Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekchilikda qarindoshga qiz berib qiz olish eskidan urf bo'lib, hozirgacha davom etib kelmoqda. Otamning ona bir, ota boshqa singlisi bo'lib, otam hech ham singlisiga o'gaylik qilmasdi. Otamning ko'p akalari bo'lgan. Afsuski, barchasi ko'pi bilan 3-4 yoshga yetar yetmas vafot etib ketishgan. Allohning marhamati bilan otam tirik qolgan. Esimda, qo'ylarimiz ko'p bo'lardi. Bir kuni dalada boqib yurib, o'ynab qolibmiz. Qo'ylarimiz dalada dori sepilgan suvdan ichib, birdaniga 3-tasi dumalab qoldi. Zo'rg'a bo'yniga pichoq tortib halolladik. Shundan 2-tasi bizniki edi. Uyga kela olmadim, chunki otam meni urishidan qo'rqdim. Keyin akam meni otam urmasligini aytib uyga olib keldi. Otam bitta qo'yni o'zimiz yeylik, ikkinchisini ammalaringnikiga olib borib ber deb akamga topshiriq berdi. Opamni ammamning ikkinchi o'g'liga turmushga uzatdik. Katta o'g'li esa kolxozda brigadir bo'lib ishlardi. Ammamlar bizdan 10 kilometr uzoqlikdagi qo'shni qishloqda yashashardi. Mototsiklda qatnab ishlardi. Tushlikka asosan biznikiga kelar, muomalasi yaxshi, bizni hazillashib ko'p kuldiradigan juda ajoyib inson edi. Tog'am agronom bo'lib ishlardi. U ham ammamlarga qo'shni bo'lib yashardi. Opamni hayoti juda ham yaxshi edi. To ana shu mutxish voqea ro'y bergunga qadar. Kuz payti edi. O'shanda paxta terim vaqti bo'lganligi uchun ammamning o'g'li paxtani kech topshirib, mototsiklga minib yo'lga tushadi. Qishlog'imizdan chiqishda 5 kilometrdan keyin asosiy yo'l boshlanadi. Qorong'u kechada katta yo'lga chiqayotib, mototsikli katta yo'lda ketayotgan traktorning tagiga sirpanib kirib ketadi. Traktor uni bosib ketadi. To'satdan agronom tog'am ham uyga ketayotib, o'sha yo'ldan yurib, mutxish voqea ustidan chiqib qoladi. Og'ir ahvolda qonga belanib yotgan ammamning o'g'lini jasadini ko'rgach, biroz karaxt ahvolga tushib qoladi. Tezda o'ziga kelib, uni mashinasiga ortib, tuman kasalxonasiga olib boradi. Bu orada ammam kelini va nabiralari bilan o'g'li kechikayotganidan xavotir olib, uyda kutishda davom etishardi. Pochcham esa ularga dalda bo'lib, vahima qilmanglar. Hozir paxta mavsumi bo'lsa, paxta topshirish uchun navbat kutib o'tirishgandir. Hademay kelib qolishadi deb ularni tinchlantirardi. Kelini va ikki nabirasi otani kutib-kutib uxlab qolishadi. Ona baribir onada mijja qoqmasdan kutib o'tirar. Yuragi nimanidir sezganday bo'lardi. O'sha tun ona uxlamadi. Xavotirda tong ottirdi. Tong xo'rozlarni qichqirishi bilan boshlandi. Qushlarni sayrashlari unga jo'r bo'lardi. Ertalabdan hamma ishga oshqar, go'yo bugungi ishga ulgura olmay qoladigandek edi. Ammo ammam bu tongda taqdir sinovlari kutib turganligini bilmasdi. Kasalxonada tuni bilan ammamning o'g'lini hayoti uchun doktorlar kurashar. Nima dori darmon kerak bo'lsa, tog'am olib berib uni tepasida o'tirardi. U paytlari telefonlar kam bo'lardi. Faqat mansabdor shaxslarning uyida bo'lardi. Tog'amning uyida ham bor edi. Uydagilari xavotirlanmasligi uchun uyiga ham xabar bermagandi. Doktorlar avtohalokatda kalla suyagi ochilib ketgan ammamning o'g'lini hayotini saqlab qolish uchun harakat qilishardi. Doktorlar qanchalik harakat qilishmasin, afsuski, ammamning o'g'lini qutqara olishmadi. Tog'am kasalxonadagi telefondan uyga qo'ng'iroq qilib, ammamlarnikiga o'tib, o'g'lini vafot etganligini, hamma hujjatlar taqlangandan so'ng murdasini olib borishini, dafn marosimi uchun barcha narsalarni tayyorlab qo'yishlarini xabar berishini aytdi. Tog'amning xotini qanday aytadi? Bu xabarni aytishni o'zi dahshat edi. Iloji yo'q. Ammamlarnikiga o'tib, bo'lgan voqeani opam bilan pochchamga aytadi. Bu xabarni ammam ham eshitadi. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Bolam tirik, sizlar adashyapsizlar, deya ishonmaydi. Pochcham qavmi qarindoshlarga xabar berib, qishloq qabristoni go'rkovlarini qabr kovlash uchun jo'natdi. Bir zumda qarindoshlar chopon kiyib, boshida qalpoq bilan jamlanishdi. Qishloq jarchisi ham qishloqni janozaga chaqirdi. Tog'am mashinasida ammamning o'g'lini murdasini qishloqqa olib yo'lga jo'natdi. Uyiga yaqinlashar ekan, to'planib turgan odamlarga ko'zi tushdi. Kelib to'xtashi bilan ammam olomon ichidan otilib chiqib,
o'g'lining jasadiga yig'lab yopishdi. Odamlar bir narsa qilib ammamni tinchlantirib, jasadni uyga olib kirishdi. Murdashov kelib, mahram suvga olish uchun ichkariga kirib ketdi. Men yordamlashish uchun kirganimda, ammamning o'g'lini jasadi ayanchli ahvolda edi. To'g'risi, jasadni ko'rib yuraklarim o'g'ishib ketdi. Traktorchi ham qo'shni qishloqda yashaydigan yoshroq yigit ekan. Aroq ichganligi sabab rulni boshqara olmay qolibdi. Uni shu joyni o'zida organ xodimlari qamoqqa olishibdi. Baqiriq, yig'lagan ovozlar, ayniqsa ammamning nolasi hech ham yodimdan ketmaydi. Uchta farzandingni kimga tashlab ketding? Ular seni so'rasa men nima deb javob beraman? Sening o'rningga men o'lsam bo'lmasmidi deya baqirgancha dod voy solib yig'lardi. Janoza o'qilib, qabristonga dafn qilib keldik. Qabristondan qaytayotib, mulla buvi Mahmudjon qanday odam edi, deya olomondan so'radi. Hamma bir ovozdan zo'r odam edi. Joyi jannatda bo'lsin, deyishdi. Haqiqatan ham ammamning katta o'g'li Mahmud aka zo'r inson edi. Men u bilan ko'p suhbatlashganman. O'shanda men 7-sinfda o'qirdim. Meni kichik demasdan fikrimni so'rar, hech qachon kamsitmasdi. Yaxshi inson edi. Yaxshiga kun yo'q deyishlariga yana bir misoldir balkim. Nima bo'lganda ham endi u oramizda yo'q. Faqat yaxshi xotira qoldi undan. Opamning qora kunlari mana shundan keyin boshlandi. Ammam o'g'lining o'limida tog'amni ayblay boshladi. Nima emish, tog'am vaqtida xabar bermaganmish ammamga. Seni tog'ang mening o'g'limni o'ldirdi. Agar vaqtida xabar berganida o'g'limni saqlab qolardim deya opamga baqiradigan odat chiqardi. Opam juda bosiq inson bo'lib, har narsa uchun kayfiyatini buzmasdi. Lekin bu voqea har kuni takrorlanaverganidan so'ng opam yig'laydigan bo'lib qoldi. Bo'lmasa, shu vaqtda homilador edi. Vaholanki, bunday holda asabiylashish bolasiga ham ta'sir qilishi mumkin edi. Opamni bir kuni shu ahvolida ammam 1-2 musht uribdi ham. Esimda, bir kuni maktabdan uyga keldim. Onam asabiy edi. Men sababini so'raganimda onam menga hech narsa demadi. Otam ishdan kelishi bilan onam arz qila boshladi. Dadasi, meni kechiring-yu, lekin boshqa chidolmayman. Singlingiz qizimizni shuncha xo'rlagani yetmagandek, kecha uribdi ham. Akamni xotini kelganda aytdi menga, dedi yig'lab. Otam qo'lini yuvdi-da, sochiqqa artib charchagan holda, vahima qilmaginchi, eshitgan gapga ishonma. Tayyorlan, qishloqqa boramiz. Hol ahvol so'rab, ham qizingni ham ko'rib kelamiz, dedi. Ular ketishdi. Nima gap bo'lgan men bexabarligimcha qoldim. Ammo tog'amni xotinini aytgan gapi to'g'riligiga, aniqligiga ishonardim. Chunki oradan 2 hafta o'tib, otam borib opamni kasalxonaga olib ketibdi. Kasalxonada davolanib bo'lgach, opamni to'g'ri uyga olib kelishdi. Shu tarzda opam biznikida yashay boshladi. Jiyancham tobora bizga o'rganib, moslashib qoldi. Pochcham har zamonda kelar, opamni olib ketishga harakat qilardi. Oradan 2 oy o'tgach, pochcham opamni uylariga olib ketdi. Balki endi nabirasiga ovunib biroz muomalasi o'zgarar degan umid ham bor edi. Afsuski, ammam battar opamga ta'sir o'tkaza boshladi. Pochchamdan tashqari kichik o'g'li va kelini bilan yashardi ammam. Opamlarni alohida ro'zg'or qilib ko'chirishgan. Ammo ko'chirgan uylari ham yonma-yonligi yaxshi holat emasdi. Opajonim oldin bir o'zi bu bosimlarga chidagan bo'lsa, endi qizchasi uchun ham xavotir ola boshladi. Ammam xuddi aqldan ozgan insondek bo'lib qoldi go'yo. Men yaxshi ko'rgan ammamdan asar ham qolmagandi. Pochcham 2 o't orasida qolgan edi. Onasiga tushuntiraman desa, ammam, sen xotin qulisan, xotiningni chizgan chizig'idan chiqolmaysan derdi faqat. Meni shunday soddagina opam bor edi. Inson zoti tugul, hatto chumoliga ham zarar yetkazishni xohlamasdi. Qizchasi ham ammamni ovozini eshitishi bilan opamni qo'yniga kirib berkinishga harakat qilardi. Qo'rqib qolgandi. Bu orada opam yana homilador bo'ldi. Shuncha jabru zulmdan so'ng egizak farzand Hasan va Husanli bo'ldi. O'sha davrda opam juda qiynaldi. Bir kuni onam opamdan hol ahvol so'rash uchun ham egizaklarga biroz qarashish uchun borgan ekan. Tabiiyki, bundan ammam xabar topibdi. Opamni uyga kelib,
yana janjal qo'zg'ay boshlabdi. Opamni onamning oldida noo'rin haqoratlay boshlabdi. Soddagina opam hech narsa demasdan bolalariga qarayveribdi. Chunki biror narsa deb javob qaytarsa bormi? Ammamni shunday ham o'chmagan jag'i yana ham ochilib qolardi.